Hurmatli Suzoq xalqi va mehmonlari. Shu yilning 1-oktyabr kuni Bobur nomidagi O'sh davlat akademik o'zbek musiqali drama teatrining ijodiy jamoasi madaniy dam olishga chaqiradi. Rixsivoy Muhammadjonov asari asosida tayyorlangan Soqov kelin komediyasini namoyish etamiz. Spektakldan oldin xonandalarimiz konsert dasturlarini namoyish etadilar. Komediya va konsertimiz Suzoq markazidagi madaniyat uyida soat 15:30 da bo'lib o'tadi. Bilet narxi 100 so'm. Murojaat uchun telefon 0551 03 55 03. Azizbekdan so'raysizlar.